Kimyo, garchi laboratoriyaning kichikkina kolbalarda tug'sa da, ammo sanoatning og'ir tarmoqlaridan biri hisoblanadi. Qishloq xo'jaligi, kon metallurgiya, neft, gaz, qurilish umuman ko'pgina sohalar aynan kimyo sanoati orqali rivojlanadi. Mamlakatimiz iqtisodiyotining muhim tarmoqlaridan biri sanalgan kimyo sanoati so'nggi 5 yil mobaynida katta o'zgarishlarni boshdan kechirdi desak mubolag'a bo'lmaydi. O'zbek kimyo sanoatining qudratini tasavvur qilish uchun mamlakat xaritasiga ko'z tashlash kifoya. O'zbekistonning shimolida joylashgan Chirchiq, mamlakatning markaziy qismidagi Navoiy, vodiyning janubidagi Farg'onada azotli o'g'itlar, ammiak selitrasi, karbamid va ammoniy sulfati ishlab chiqarilyapti. O'z kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati korxonalarida neft-gaz sohasiga parmalash reagentlari, sun'iy tola, polimer materiallar, noorganik moddalar, energetika, oltin qazib olish va yengil sanoat uchun rezina texnika buyumlarini ishlab chiqarmoqda. Bu kimyo sanoati faoliyatining bir zarrasi xolos. O'zbek kimyo sanoati afsuski uzoq yillar davomida ichki imkoniyatlardan foydalanishni uddalay olmadi. Kimyo sanoati juda o'tirib qolgan edi. Ayniqsa jihozlar masalasida. Eskabirini bir marta bitta zavodni tanqid qilsam, xafa ham bo'lishdi. 1934-yilda chiqqan jihozni ishlatib o'tirishibdi. Qarang, 100 yil oldingi chiqqan jihozlarni. Vaholanki, chet ellarda shundayki, 7-8 yilcha borsa 9 yilda butun texnologiya almashadi. Biz o'shaning uchun ko'p etardik kimyo sanoatigaki, shu ish bilan shug'ullanaylik, jihozlarni almashtiraylik. Mana hozir bu ishlar boshlandi. Kimyo sanoati tubdan isloh qilinmas ekan sohadagi muammolarni hal qilish, mahsulot turi va sifatini oshirish haqida xayol qilish ham mumkin emas edi. Mamlakat rahbari topshirig'i bilan sohaga xorijiy va mahalliy sarmoyalarni jalb qilish, yangi zamonaviy texnologiyalarni amaliyotga kiritishga alohida e'tibor qaratildi. 2017-yildan kimyo sanoatida chuqur islohotlar boshlandi. 2017-yilda bizda O'z kimyo sanoat aksionerlik jamiyati tizimida O'z kimyo Impex tashqi savdo tashkiloti tashkillashtirildi va o'sha import va eksport qilinayotgan kimyo sanoatining mahsulotlarini shaffofligini, uni geografiyasini, nomenklaturasini ko'paytirishga katta yordam berdi. Shu bilan birga 2018-yilda kimyo sanoat ishlab chiqargan mahsulotlarni 100% oldindan to'lov o'sha birja mexanizmlarini ishga tushirish evaziga kimyo sanoatda mablag'lar paydo bo'lishi boshladi va o'sha mablag'lar hisobiga katta kapital ta'mirlash ishlarini, rekonstruksiya modernizatsiya ishlarini bajarish va ularni ishga qo'yish imkoniyati paydo bo'ldi. 2018-yil 25-oktyabrdagi 3983 prezidentimizning qarorlariga binoan kimyo sanoatda 4 ta katta loyiha bajarilishi yo'lga qo'yildi 2018-yildan. Bu Angren erkin iqtisodiyot zonasida avtomobil va qishloq xo'jaligi shinalari va transportyor lentalari ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi va Navoiy azot tizimida 3 ta katta loyiha, polivinil xlorid ishlab chiqarish loyihasi, 100 ming tonna yiliga 75 ming tonna kaustik soda va 300 ming tonna metanol ishlab chiqarish bu loyihani tarkibida mavjud. Shu bilan birga shu Navoiy azotni o'zida yana 660 ming tonna yangi ammiak ishlab chiqarish majmuasi va 577 ming tonna karbamid ishlab chiqarish hamda yangi azot kislotasi 500 ming tonnalik yiliga quvvati bilan ishga qo'yildi. Mana shu ishlab chiqarish majmualarini ishga qo'yish evaziga 16-yilda agar bizlar qaraydigan bo'lsak, butun tarmoq bo'yicha 31 milliard so'm zarar bilan chiqqan bo'lsak, 2020-yilda 400 milliard so'm sof foyda bilan chiqdik. Ushbu davr mobaynida mamlakatimizga avvallari importdan olib kelingan qiymati 1.1 trillion so'm bo'lgan 58 turdagi mahsulotlar mahalliylashtirildi. 2016-yilda tarmoqda mineral o'g'itlarning ulushi 77% tashkil qilgan bo'lsa, yangi loyihalarni amalga oshirish hisobiga 2020-yilda bu ko'rsatkich 71% tashkil qildi. 2021-yilda tovar mahsulotlar hajmi 9.5 trillion so'mni, eksport hajmi esa 257 million dollarni tashkil etishi kutilmoqda. 2021-yilda sof foyda 629.4 milliard so'mga teng bo'lishi kutilmoqda. O'z kimyo sanoat aksionerlik jamiyatimizda 9 ta yirik korxonamiz bor, 7 ta tashkilotimiz bor. O'sha 9 ta yirik korxonalarimizdan mana birinchisi hozir turgan korxonamiz Maksim Chirchiq aksiyadorlik jamiyati bo'lib, chet el investorlariga 49% aksiyamizni sotganmizlar. Ular bilan birgalikda mana shuncha ishlayapmiz, shuncha yutuqlarga erishdik. Hozirgi kunda bu zavodimiz
Bana 16 yıl geçen kudu bir perspektivası yok zavut diye hesaplanırdı. 17 yıldan beri bu zavut diye rekonstruksiyon modernizasyon işlerini alıp barış neticesi de şu 300 bin 350 bin tonlu yılıge sop kaldı azot uğurtları yetkiz beradı. İkinci azot zavutumuz Farg'ona azot. Aksiyonerlik cemiyatı. O yerde biz azot uğurtları işlep çıkaramız. Şu buna birge başka özümüzü mahsullarımızı kayta işlep. O yerde bana azokat sodası diyemiz. Un işlep çıkarladı. Bana kağız işlep çıkarışı gölge koyuldu Farg'ona azotta. Hem de mavcut kuvvetlerini rekonstruksiyon modernizasyon kılış evaziga ularning quvvatlarini oshirdik. 3-chi zavodimiz azotli zavodimiz aytganimda Nova azotda o'sha 100 ming tonna polivinil xlorid, ammiak karbamid, yangi azot kislotalari qo'yish hisobiga bugun 740 ming tonna ammiak silitra, 440 ming tonna karbamid ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari 2 ta fosforli zavodimiz bor hozir. Bu Amafos Maxam Olmaliqdagi fosforli zavod. U yerda bizlar 110 ming tonna sof qoldi. Fosforli uğurtlar işlep çıkaramız bugün. İkinci zavutumuz bu Qo'qondagi aldığı eski superfosfat zavutumuz aksiyalarını çetel investorlarına satganımız sabıgı. Indorama Hindistonning mutaxassislari onu qayta jihozlab boshqatdan qurishib mana bugün işki koyuldu. U yerda ham bizlar yiliga 30 ming tonna soqoldi bugün birinci yil bo'lgani uchun fosforli uğurtlar işlep çıkarış yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari Qo'qrotda kalsiyalangan sodamız var. U yerda ham 200 ming tonna bugün soda işlep çıkarış planımız var. Sintez korxonasi bu korxonada paxta lintidan burg'ulash yo'lida ishlatiladigan kimyoviy reagentlar ishlab chiqariladi. Biz ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan karboksimetilsellyuloza va polianionik selyuloza kimyoviy reagentlari 2009 yilgacha asosiy qismi dunyoning Xitoy, Rossiya va Turkiya kabi mamlakatlaridan import qilib keltirilgan. Bu reagentlar asosiy qaysi sohalarda ishlatiladi? Asosiy ishlatilish sohalari neft va gaz konlarini burg'ulash, qurilish materiallari ishlab chiqarish, lok bo'yoq mahsulotlari, kul qog'oz mahsulotlari, yelim mahsulotlari ishlab chiqarilishda juda keng sohalarda, turli sohalarda ishlatiladi. Mahsulotimiz o'zi nimadan iborat? Mahsulotimiz o'zi bizi mamlakatimizda katta tajriba va salohiyatga ega bo'lgan paxta yetishtirish, paxta yetishtirganda paxtaning oxirgi qoldig'i, paxta lintini tozalangan sellyulozasini chuqur kimyoviy qayta ishlash natijasida paxta tolasini suvda eruvchi moddaga aylantirishdan iborat. Bu ishlab chiqarishni tashkil etishdan maqsad O'zbekiston Respublikasining ichki bozorini yuqori sifatli mahsulotlar bilan ta'minlash, bundan tashqari yaqin qo'shni mamlakatlarga eksport qilish maqsadini qo'ygan ekamiz. Buning uchun albatta biz shu butun jahon talablariga to'laligicha mos keladigan, talablarga javob beradigan mahsulot sifatini taklif qila olishimiz kerak. Shu maqsadlarni amalga oshirish yo'lida bizning laboratoriyamiz xizmat qiladi. Laboratoriyamiz bu sohani tahlil qilish imkoniyatlari dunyoning barcha mamlakatlarini talablarini qondira oladi. Shunga yarasha mutaxassislarimiz bor. Biz laboratoriyamizda qo'llaydigan standartlar Amerika neft instituti standarti asosida ish ko'ramiz. Demakki, biz o'zimizga qo'ygan talabimiz chet eldagi mijozlarimizni ham to'laligicha qanoatlantira oladi. Birinchi rezinotexnika zavodi tashkil topganiga 4 yil bo'ldi. Bu yerda avtomobil shinalari va konveyer lentalari ishlab chiqariladi. Bitta avtomobil shinasini ishlab chiqarish uchun 15 xil turdagi kimyoviy qorishmalardan foydalaniladi. Umuman zavod dunyoda yetakchi hisoblangan Michelin va Pirelli kabi kompaniyalarda ishlatiladigan uskunalar bilan jihozlangan. Prezidentimizning tashabbuslari bilan 2018 yilda Angren iqtisodiy zonasida
mana birinchi rezina texnika zavodi tashkil qilindi. Birinchi rezina texnika zavodida mana yiliga 3 million dona avtomobil shinalari, 200 ming dona qishloq xo'jalik shinalari va 100 ming pogonli metr konveyer lentalari ishlab chiqarish mo'ljallangan bu korxonada. Mana Asaka zavodimizda yiliga 250 ming dona avtomobil ishlab chiqarilsa, albatta shunga kerakli bo'lgan shinalar bizni chiqarishimiz shart bo'ladi. O'zlaringiz bilasizlar, bu shina ishlab chiqarish kimyo sanoatida, ya'ni 167 xil xom ashyo ketadi va rezina qorishmasi qilib va kerakli yarim tayyor mahsulotlar qilib shina ishlab chiqarish mo'jiza desak to'g'riroq bo'ladi. Yana bir katta yo'nalishimiz konveyer lentalar ishlab chiqarish. Hozirgi kunda biz sanoatimizning eng katta korxonalaridan bo'lgan Olmaliq tog' metallurgiya kombinati, Navoiy tog' metallurgiya kombinati, qurilish materiallari sanoati, O'zkimyo sanoati o'zimizni tizimimizda kerakli bo'lgan korxonalarga biz kerakli bo'lgan konveyer lentalarni ishlab chiqarmoqchimiz. Men alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Navoiy tog' metallurgiya kombinati asosan shu konveyer lentalari shu Yaponiyadan, Germaniyadan kelib ishlatilardi. Mana o'zimizda konveyer lentalarni o'zimizda o'zlashtirdik. Hozirgi kunda shu lentalarni Navoiy tog' metallurgiya kombinati bizdan olib ishlatilyapti va natijada importdan kelayotgan konveyer lentalarni biz o'zimizda o'zlashtirib qisqartirishga erishdik. Yilda import qilinadigan xomashyo materiallar jihozlarda 22 xil turdagisini mahallalashtirib ulgurdik. Bundan tashqari bu yil ham 24 xil turdagi xomashyo va materiallarni mahallalashtirib rejalashtirmoqdamiz. 2022-2023 yillarda 27 xil turdagi texnik matolar, 14 xil turdagi po'lat sim patroslar, 6 xil turdagi texnik uglerodlarni xomashyo materiallar mahallalashtirib rejalashtirmoqdamiz. 17 million AQSh dollarini iqtisod qilinishiga olib keladi. Korxonamiz ishga tushganda bor yo'q 27 xil konveyer lentani turlarini ishlab chiqarardik. Mana 21 yilga kelib turib konveyer lenta ishlab chiqaradigan turlarimiz 83 xilga yetdi. Biz O'zbekiston Respublikasining ichki bozorini konveyer lentaga bo'lgan ehtiyojini to'liq qoplab bo'lganmiz. Bu yil Qozog'istonga eksport qilish, 2000 pogon metrga bunga shartnoma kelishganmiz. Yaqin kunlarda Rossiya Federatsiyasining Novokuznetsk shahrida sanoat yarmarkasi bo'lar ekan, biz o'zimiz mahsulotlarimizni ishtirok etib turib, o'zimiz mahsulotning sifatini ko'rsatib turib, xalqaro miqyosga chiqish maqsadidamiz. Ishlab chiqarish o'zingizlar ko'rdinglar. Endi bizda oldingi yilga nisbatan hozirgi 2021 yilda 19-20 yilga qaraganda biz importyor edik. 21 yilga chiqib biz eksportyor bo'ldik. 38 xil shinadagi o'zlashtirdik razmerda. Shulardan birinchi bo'lib pandemiya vaqtida Tojikistonga birinchi eksport qilish boshladik. Undan keyin Ukrainaga eksport qildik. Mana hozir Rossiyadan zakazlar qabul qilyapmiz. Mahsulotimizni hali dunyoga tanilmagan bo'lsa ham, bu zavodimiz hali yosh bo'lganiga qaraganda bemalol raqobatlasha oladi. Misol uchun Xitoyning zo'r brendlaridan, Koreyaning zo'r brendlaridan bemalol raqobatlasha oladi. Bunga sabab tabiiy kauchuk ishlatamiz. Eng katta dilerimiz Solid Tires, Tread Concept, Mobile Drive. Bizda o'zimizga oldimizga qo'yilgan maqsadlarimiz ko'p. Mana prezidentimizning qarorlari bor. 13 fevralda 49-92 qarori bu kimyo korxonalarini rivojlantirish, moliyaviy barqarorlashtirish va qo'shimcha qiymatli mahsulotlar ishlab chiqarish bo'yicha chora-tadbirlar. Mana shu masalada biz O'zkimyo sanoat bilan birgalikda, ya'ni birinchi rezina texnika zavodida kimyoviy klasterni tashkil qilishni rejalashtirganmiz. Shu rejaga asosan bizda oldimizda 11 ta investitsion loyiha bor. Bu 3 bosqichdan mo'ljallangan. Birinchi bosqichida 6 ta investitsion loyiha, ikkinchi bosqichida 3 ta
investisyon loyiha va uchinchi bosqichida ikkita investisyon loyiha. Buning natijasida agar shu investisyon loyihalarni 2021 yil va 2028 yillarga bosqichma-bosqich belgilaganmiz va shuning natijasida Angren iqtisodiy zonasida 11 ta yangi korxona tashkil qilinadi va 1800 yangi ish o'rinlari tashkil qilinish ko'zda tutilgan. Buning natijasida 450 million dollardan ortiq tovar mahsulotlarini ishlab chiqarish va 70 million dollarlik eksport mahsulotlarini ishlab chiqarish ko'zda tutilgan. Kimi 21 yıl 13 fevralda çıkan prezidentimizin 49-92 kararları da kimya sanatın transformasyonları. Yani şu hazır işlep çıkarış jarayonlarını, maliyeleştirici jarayonlarını, buhalteri jarayonlarını, hesap kitap jarayonlarını, mahsulatı satış, onu yükleş, saklaş jarayonlarını, hammasını merkezleştirilgen kompüter tizimidir. Oşu her bir zavutta bo'layotgan jarayonni o'zimizda şu Uskimya sanoat aksioner jamiyatida jamlatib o'shani nazoratga olish ve boshqarish hamda şu ishlab chiqarish jarayonlaridagi mahsulot chiqish sifati miqdorlarini ko'rib turadigan boshqa katta bir planimiz bor 22 yilda ya'ni ishlab chiqarish jarayonidan markazlashgan avtomatlashtirish loyihasini ishlab turibmiz hozir. Mutaxassis sifatida men aytishim kerakki, mana 2016 yillari bizda asosan mineral o'g'itlar ishlab chiqarardik. Ishlab chiqargan tovar mahsulotimizning 77% bu mineral o'g'itlar edi. Shu 20 yilga kelib o'sha ko'rsatkichni bizlar mineral o'g'it ishlab chiqarish kamaytirmagan holda, boshqa mahsulotlarni ulushini ko'paytirgan holda shuni 71% ga tushirdik. 2022 yilda 2021 yil yakuni bilan o'sha ko'rsatkichni bizlar 71% dan 64% ga tushirish niyatimiz bor. Ya'ni ko'proq xalq iste'mol mollari, eksport bob mollari ishlab chiqarib, mineral o'g'it ulushlarini pasaytirish niyatimiz.